yana Svet ketdi. Pishoq suyakka yetdi. Svet o'chgan o'chgan. Qishda gaz ko'rmadi pechka. O'tin yoqsham jonga tegdi. Suv qachon keladi endi? Hop, hop derdik ilgari. Joyindamagan sari. Ovozingni o'chir, mol. Bo'yningni uzaman, hayvon. Yemingning narxini qara. Nech pul bo'lgan kunjara? Bilmaysan, yeb yotasan faqat. Chulqa nech pul, falokat. Bir bog' bedang, narx osmon. Mol bog'ish osonmi, hayvon? Yemni ustidagilar o'zlari yeb yotibdi. Ularga bitta mol nima bo'pti? Odamni o'ylamagan molga qayg'urarmidi? Bular odam bo'larmidi? Korrupsion, defo. Amayli, xafa bo'lma. Senda ham ayb yo'q, oma. Ana, qishloq yo'li yetimday. Ashuni asfalt qil deb 3,5 yil yalindik. Bosa 5 battar bo'ldi. Bitta chaqaloq katta bo'ldi. Shuncha payt onasini emib. Qancha qorlar ketdi erib. Otaxonlar ham kutaverib, bechoralar nechtasi o'ldi. Koshki foydasi bo'lsa. Jon nolar mosa. Borib hokimga oma, gapirmagan ham noma. Qichqiraver iningda. Ajal olsin bo'yningdan. O'tiruvding sovuqda. Tovuqlarni pinjiga tiqilib. Men bozorga suqilib, arzon don axtarganman. Tarashani puliga, siz yigitni guliga. Tuxum qani kuniga. Planni bajarlaring. Qo'limda ajallaring. Odamlar ham shu xorozga o'xshaydi. O'zini uyda qichqirib yashaydi. Muammoni gapir desa, o'zidan sponi yasaydi. Shuncha qil degan deysha. Koshki birovin desa. Hammaga jon shirinda. Tiqilib ola iningga. Nima bo'lsa bo'ladi. Nomard har kun, mard bir kun o'ladi. Meni bobom qatag'on bo'lgan. Haq gapni aytib. Og'ir zamonlar payti. Men ham kelmasam qaytib. Yozib qo'yinglar toshga. Menda qasa tug'ilmaydi boshqa. Borib yomon qilib. Bir o'lim, bitta boshga. Zan odamlarni temasiga aralashma. O'zim bilaman nima qilishni. Eh, xarakteringga sallamno. Felingni yuqtirding, hayvon. Ana nechtasi yuribdi. Endi GM'da oshiribdi. U ham narxini oshiribdi. Klient senday bo'lgandan keyin. Yuvosh bo'lsang ham qiyin. Sen sayray urma ko'p. Senda qalar ham ko'p. Mitigina bo'lib ham aql o'rgatadi, tavba. Patingni yulaman. Bu gapingda jon bor. Aqling chakkimas, jonvor. Prosta na, menga nima? Jafokash bitta menmi? Har ishga balogardon, mingta bloger bor. Keyin anavi ham bor. Shoir, erkin bozor. O, ana Svet keldi. Bir jahl chiqdi-da endi. Davleniyam ham ko'tarilay dedi. Qizishib ketaman nuqul. Yaxshi bo'lar-da bir kun.